Yaqinda bir ukam menga bir voqeani aytib beryapti. Aka, deydi, onamlar dars berardilar. Qo'llarida o'qiydigan bir qizni yoqtirib qoldim. Yaxshi oilani farzandi edi, juda ham yaxshi ko'rib qoldim deb. Sovchi bo'ldik. Uyiga sovchilarni qo'yuvdik, ular bizga berishmadi. Ko'p sabablar qilishdi. Oyisi, otasi menga juda ham qarshi bo'ldi deb aytdi. Ozgina vaqt o'tgandan keyin u qizni o'zligini bir qarindoshligiga unashtirib qo'yishdi deb. Shu holatda onasi, onamlar dotdi, bolam, qo'y endi u qizni, unut deganlarida man bir gapni gapirdim. Fotih aka, bo'lishi mumkin emas. Man Robbimdan buni so'raganman. Robbimdan shu qizni so'raganman, albatta beradi dedimda. 90 kun to'xtovsiz tahajjud qildim. 90 kun tahajjudda: "Yo Robbim, agar shu qiz menga xayrli bo'lsa, yaxshi bo'lsa, bergin, san berishlikni yaxshi ko'rasan", deb so'radim. Ishonasizmi, o'sha fotiha qilib qo'yishgan joyligi birdan yo'q bo'lib ketib, bizaga bo'lib ketdi.